Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. May xavfsiz kuzatib borayotganlar. Bugungi video obzorimizda Yakkasaroy tumani Salavatinada joylashgan 4-7 sotuv maydonga ega bo'lgan uy-joy. Bino 3 uyidan iborat, podvol 1 va 2 qavat, 6 xonasi bor. Imoratda umumiy ko'rinishi o'rtada katta joy, zelenoy zonaga ajratilgan. O'ng tarafda hojatxona bilan yozgi kuxning joylashgan. Navesti edi, tapchan uchun mo'ljallangan joyi bor. Bu joyda darvozaxona, 3 katta mashina sig'adiganlik joyi bor, navesti tegida. Birinchi qavatda 3 xona joylashgan, 1 zal va 2 yotoqxona. Demak, imoratga kiryapmiz. O'rtada xol. Chap tarafda xona joylashgan, 5x5 razmerli, yonida oshxona. Bu joyda o'ng tarafda zal. Birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi va chap tarafda yana 1 spalniya komnata joylashgan. İmoratga kirganda chap tarafdagi xonadan boshlaymiz. Bu xonaning razmeri 5x5 tushgan 25 kvadratli xona. Bu xonada yoki spalniya komnata yoki bo'lmasam kichikroq zal sifatida foydalansa ham bo'ladi. İmoratga kirganda o'ng tarafda zal joylashgan. Razmeri 7x5. Uzunasiga 7 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi. Bu joyda oshxona joylashgan, kuxna stolovi. Uyga fasad qismi 15 metr, 15 ga 10 imorat tushgan. Har birta qavati 150 kvadratdan. Podvoli sal kichikroq. 100 kvadratli podvol. Shuni hisobiga umumiy kvadraturasi 400 kvadrat. Bu joyda mana qo'shni devordan 3 metr tashab imorat ko'tarilgan. Bu joyda katelni joylashgan. Birinchi qavatda joylashgan umumiy yuvinish xonasining ko'rinishi. Bide, unitaz, umivalnik va dush. Bu joyda 5x5 razmerli, ya'ni 1 yotoqxona. Demak, birinchi qavatda 3 xona bo'ldi. Oilaviy sharoitga qarab o'zingiz uchun mo'ljallab olsangiz bo'ladi. Bu xonalarni yo kichikroq zal sifatida foydalansa bo'ladi, 5x5 razmerli xonani. Demak, uyi 2 qavatiga ko'tarilamiz. Uyi 2 qavatida 3 yotoqxona joylashgan. 2 sanuzel, 1 ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxonaning ichida va 1 umumiy sanuzel. Demak, xonalarni joylash tartibi 2 qavatdagi o'ng tarafda spalniya komnata, balkonga chiqargan joylari bilan. Ikkinchi qavatda hovlini ko'rinishi. To'g'rida 2 qavat uchun umumiy yuvinish xonasi va 2 yotoqxona.
Ota-onalarga mo'ljallangan spalniy komnatani ichida alohida o'zining yumush xonasi bor. E'tibor bergan bo'lsangiz, xonalar ichida hali lyustralar o'rnatilmagan. Tez kunlarda lyustralarni ilib berishadi. Bu joyda mana ikkinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasini ko'rinish. İkinci qavatdagi üçüncü yotoqxonani ko'rasizlar. Bu xonaning razmeri 5x5. Endi uy polvon qismiga tushamiz. Uy polvon qismi 3ta xonadan iborat. Shundan bittasi xolodniy komnataga ajratilgan, bittasi bolalar uchun igrovoy xona va bittasi trenajyor uchun mo'ljallangan xona. Butun podval bo'ylab to'pli podlar o'tkazilgan. Bu joyda mana yaxlit bitta xona va oldida yana ikkita xona joylashgan. Bolalar uchun ajratilgan igrovoy xona. Bu xona trenajyor sifatida foydalansa bo'ladi. Va oldida yana bitta xona konservatsiyalar uchun xolodniy komnataga ajratilgan. Demak, bu uy Yakkasaroy tumanida joylashgan. Orientir Salomatina 4700 maydonga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 400 kvadrat metr. 6ta xonadan iborat. Hovlida hojatxona va yozgi kuxna joylashgan. 3ta mashina sig'adiganlik joyi bor. Uy 3ta o'r uyli. Hozir uy fasad qismini yana bir marta ko'rsataman. Bu uyga qiziqarganlar 99 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.